Avvalambor assalomu alaykum, assalomu alaykum qadrli do'stlar, qadrli obunachilar va haqiqiy chorva qo'y, qo'zi, arzon qo'zi ishqibozlari. Barchangizga kun xayrli bo'lsin deya bugun hafta kuniga chorshanba 7-sentyabr biz turgan joy Farg'ona viloyati Toshloq tumani Deo Textil oldidan arzonchi akamiz, ya'ni Mutal akamiz xonadonlariga yetib keldik. Xudo xolasa mana shu video davomida mana shu arzon qo'zi qo'chqor va qo'zi sog'liqlarimizni sizlarga batafsil ma'lumot berishga harakat qilamiz va albatta sizlardan like bosib kanalimizni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Agarda siz bizni kanalimizga mehmon bo'lsangiz, o'ng tomonda qizil podpisatsiya tugmasi va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmanglar. Shunda sizlar bizga obuna bo'lasizlar va biz kirib borayotgan video roliklarni birinchilardan bo'lib tomosha qilishga muyassar bo'lasizlar azizlar. Albatta Surxondaryoda toza hisoriq qo'ylarini arzonlari faqat mana shu Abdumtal akamni o'zlaridan birinchi qo'ldan olish imkoniyati mavjud bo'ladi. Bizdan uzoqlashmang, biz video roligimizni boshladik. Qadrli obunachilar, ko'rib turganlaringizdek biz videolarimizni boshladik. Manzilimizni yana bir bor aytib o'tib ketamiz. Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devo Textil oldiga kelib, mana shu ekraningizdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib, akalarimiz bilan bog'lanib, o'z qo'yingizni egasi bo'lish imkoniyati mavjud azizlar. Endi bu qo'zi qo'chqorlarimiz qachon kelgan, qayerdan kelgan shular haqida Abdumtal akam o'zlaridan batafsil ma'lumot olishni boshladik. Abdumtal aka, xormen endi aka. Charchamayapsizmi aka? Chorvaga baraka aka. Ilohim aka, bu qo'ylarimiz nechta son aka? Xona bu qo'ylarimiz 20 dona. 4 dona sog'liq. Baqa hayda endi mana shu tomonga. 4 dona soliq, 16 ta qo'chqori, ya'ni soni 20 ta ekan. Soliq ishqibozlariga sog'lig'idan, qo'chqoridan, xullas, mana sog'liqlari ham toza simjun. Mana o'z-o'zimjunlar nima aytdan tulab, to'kib ketyapti ekan, toza hisori qo'y. Qulog'idan ham bilib olsangiz bo'laveradi o'zi qo'ylarimiz. Sog'liq, ha, mana shular. Aka, bular qayerdan kelgan o'zi asli? Surxondaryoda qo'zilardan, ha? Kecha kech payt keldi. Voh janavar, mana sog'lig'i ham. Do'stlar, mana sog'lig'imiz nima deyapti? Mana qaranglar, dumbalari ham tikka dumba. Qo'ying bormi desa, bor deydigan nomer vanlaridan mana janavarlar. 4 dona sog'lig'i bor. 4 dona sog'lig'i, tikka dumba juda chiroylilaridan ekan, kashtan parodalaridan. 16 tasi qo'chqor. Aka, bularni yeb ichishlari qanday? Sinab ko'rdingizmi? Yeb ichishlari zo'r ekan. Kecha kech payt keldi, yedirib ichib ko'rdi. Hali mana qazon qilib yo'talish shukuri yo'q. Ha, dog'lasi bexijolat-a u tomonlari. Emlamalari qilinganmikin bular? Istiganimiz yo'q, egasi qilgan bo'lishi kerak. Bir qator qildirib berish olar. Ha, yana har ehtimolga qarshi bir qator emlamasini qilib qo'yilgan. Yaxshi bo'ladi. Sababi, misol endi bu egalari ham, misol chorva boqayotgan odamlar o'zi obizatni emlamasini qilib ketadi-yu va albatta siz ham yana ko'ngil xotirjam bo'lishiga emlamalarni qilib qo'ysangiz, juda ham chiroyli holatda bo'ladi azizlar. Aka, endi bu qo'ylarimizni misol bir qiziqadigan joyi bor-da, qiziqadigan joyi bir narxida bo'ladi. Shuning uchun yopishtirib, bir optimiga qo'yoq yo'si yo'g'i, arig'i yo'semiz, mana bu yerda mana kattaroq qo'chqorlari ham bor ekan. Nech bilan qilib berasiz? Hammasini 20 tadan olganda 15 yarimdan. 1 million 550 ming so'mdan 20 tadan hammasini olganga. Endi aka, shu narsani bir narsa qilsak, arzonchi degan nomingiz bor-da, arzonchi bo'lib, doimo arzonchi bo'lib keting. O'sha yarimini olib tashlasangiz, to'ppa-to'g'ri 15 tadan qolaversa nima deysiz? Gap yo'q-a? Do'stlar, 1 million 500 ming so'mdan qo'yoq uyi suyug'i, ariq uyi semizga qiziqqanlar ekraningizdagi raqamlarga hoziroq qo'ng'iroq qilib aloqaga chiqishlaring mumkin. Xudo xolasa, kelishtirilgan narxlar, optim narxlar faqat Abdumtal akamni o'zlaridan. Ya'ni 91 kodi bilan 117 98 98 raqami doimo sizni xizmatingizda. Bu nomerlarda ijtimoiy tarmoqlar ham bor. Bemalol bizni musofirdan kuzatib turgan aka-ukalarimiz ham bog'lanib, mana shu akalarimizdan o'z bizneslarini yo'lga qo'yish imkoniyati mavjud azizlar. Shoshilamiz, 1 million 500 ming so'mdan to'g'risi arzon deb o'ylayman. Sababi 1,5 million so'mdan bunday to'xliga o'tayotgan qo'zlar har doim ham bo'lavermaydi. Bular hozir necha oylik aka bular? 4 oylik. 4 oylik. Oldi 5 oylik. Endi 4 oyliklar mana ular shaklida mana shular. Keyin ichida 8 ta julligi bor, 12 ta juni olingani bor. Xolasa julliklarni junini olib berishsin. Siz junini olib beraverasiz. Ha, ularda ham junini olib beraveradi, xudo xolasa. Juni oladigan payt
bo'ldi da o'sha odam ularga o'sha o'sib qolgan ekan bu jullar ham o'sha chiroyli ekan. Bu o'zi tulaveradi mana aslida tulashni boshlashadi. Ha, junni olmasa ham bo'laveradi o'sha bu mana bu bo'yin tomonidan sekin tulab ketyapti. O'zi asli zoti Tojikiston sortidan, ya'ni o'sha o'zi tulab simini junini to'kib toza hisori qo'yib olib. Qadrli obunachilar, nima deyapti qo'zi qo'chqonlarimiz? Narxiga arziydimi? Boqsa boqadigan, qo'ying bormi desa bor deydigan. Ya'ni misol bozorga chiqasiz-u, o'zi bitta katta qo'chqoringiz bor, misol uchun qilib aytganda 3 millionga shunday bitta qo'yni sotib turib, o'ndiga 2 ta qilib qo'yib, qo'ringiz yana 10 nini bilinmaganda bitta qo'yingiz 2 ta bo'ladigan qo'ylar mana shu qo'zi qo'chqonlar bo'lsa kerak. Qadrli obunachilar, shoshilamiz. Buni qaranglar. Tirs like'ni bosamiz, podlista qilib boshqa chorva guruhlariga ham tarqatib yuborasizlar degan umiddaman. Mana jonavor qo'zlarni qaranglar, obunachilar. Optodi yaltinli deganlar. Bularning kattaroq variantlari ham bormi? Bundami? Qo'chqor 6 oy 7 oyligi bor. Ha, 6 oy 7 oy. Ularni ham ko'rsatib o'tib ketamiz. 6 oy 7 oylik, ya'ni bularga nisbatan puli ham sal balandroq bo'ladi. O'zi ham kattaroq bo'ladi, yemlashga tayyorlar ular. Do'stlar, 1 million 500 ming so'mdan qiziqqanlarga bu qo'ylarimiz, keyingi navbatdagi qo'ylarimizni ham ko'rsatib o'tib ketamiz. Qadrli obunachilar, mana keyingi navbatdagi qo'ylarimiz tirsillatib like bosib boqadiganlari mana jonavorlar, mana qaranglar. Hozir ko'rsatib o'tib ketgan qo'zi qo'chqonlarimizni kattaroq variantlari, ya'ni 6 oylik, 7 oylikka to'lgan qo'zi qo'chqonlarimiz, ya'ni keyingi yilga xudo xolasa urug'likka saqlasa ham bo'ladiganlari bor ekan ichida jonavorlarda. Bular soni nechta aka? Soni 10 ta. 10 ta, mana sizlar ham bu kelajagi bor, shunday dahshat ekan shkashtanlar. 10 ta soni. Bular yeb ichishi qanday bo'lgan aka sinovlari? Hamma sinovdan o'tgan, ha? Qachon kelgan bular aka? Bular 1 hafta 10 kun bo'ldi kelgan. 1 hafta 10 kun bo'ldi, o'sha yeb ichishlari behijolat o'p qopdi-da, o'sha mana qaranglar. Mana qo'yimiz baldaqlari ham juda ajoyib ekan, mana shu qo'y. Bir dona yagonasi bor ekan. Ko'k qo'y ishqibozlariga, ya'ni oq qo'chqor, ko'k qo'chqorlardan bo'lsa olib boqamiz deganlarga mana. Like'ni gumbillatib bosamiz do'stlar. Nima deyapti qo'zlar? Aka, endi bularimiz narxlari qanday bo'ladi? 10 ovini olganga 2 million 200 dan. Kelishadigan joyi bormi aka? Kelishadigan joyi bor. Telefon qilsa kelishtirib beraman. Kelishtirib berasiz. Asilbek o'z kanalidan chiqyapmiz desalar, sizlarga chiroyli bonus va chegirmalar qilib beriladi. 2 million 200 ming so'mdan optimga 10 donani olganga baho qo'yyaptilar. Qiziqqanlar ekraningizdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib, bemalol aloqaga chiqib, mana shu qo'ylarimizdan olish imkoniyati mavjud. Mana xudoz keyingi yilga mana shu qo'zg'uchqonlarimizdan urug'likqa. Vodiy bo'ylab boshqa viloyatlargachi. Boshqa viloyatlarga kelishamiz. Kelishilgan holatda bor, dastlabkilar bor, kelishilgan holatda. Ha, kelishilgan holatda yetkazib beriladi, xudo xolasa. Har bir chorvadorlar chorvasiga baraka tilaymiz va albatta har bir xonadonda mana shunday qo'ylarimizdan kamida 100 ta, 200 tadan boqishli nasib qilsin deb qolamiz. Shu gapimga qo'shilgan akalarimiz like bosamiz, podlista qilib boshqa chorva guruhlariga ham tarqatib yuborasizlardigan umiddaman. Qiziqqanlar mana shu ekraningizdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib, xoh Telegram, xoh WhatsApp, xoh Imo, xohlagan ijtimoiy tarmoq orqali ham akalarimiz bilan bog'lanib, o'zingizni istalgan qo'yingizni olish imkoniyati mavjud. Eng asosiysi arzoni faqatgina mana shu Abdumtalagami o'zlarida, ya'ni birinchi qo'l shunday olasiz-u, dastlabki qilib beradilar, xudo xolasa boqishda davom ettirasiz, xudo xolasa. Do'stlar, mana ko'rdilaringiz, sizlarga qo'limizdan kelganicha mana shu video roligimizni tayyorlab o'tdik. Agarda videolarimizda xato va kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, oldindan uzr so'rayman. O'zlaringizni qiziqtirgan savollarni kommentariyaga yozinglar, biz sizlarga keyingi videolarda shu kamchiliklarni to'g'irlab ketishga harakat qilamiz. Sizlar bilan har doimgidek Asilbek o'z kanal admini Asilbek bo'ldim. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'ling deb qolamiz. Asosiysi o'zingizni ehtiyot qiling. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.